Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar. Hurmatli obunachilar, bugun mebellarimizda yangiliklarimiz bor. Saroy mebel do'koniga kelganmiz. Nomerlar o'sha bannerda yozilgan. Hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati Yangiqo'rg'on shaharchasidan ko'rsatib o'tyapmiz. Abdumannon ukamizning ishlari, hurmatli obunachilar. Narxlarga e'tibor berasizlar. Xudo xolasa, sex o'zlaridan birinchi qo'l stol, stul, mebellar, mягкиlar va mana bu spalni garniturlar, xudo xolasa hammasidan bor. Xo'p, xudo xolasa, narxlar kelishgan holda hammasini qilib beriladi, dastavkalar ham kelishiladi. Nomerlar ekranda bo'ladi. Nomer orqali bog'lanib zakazni beraverasizlar. O'zbekiston bo'ylab kelishgan holda hammasini dastavkasi bo'ladi. Abdumannon ukamizning ishlari, hurmatli obunachilar, narxlarga e'tibor bersalaring, chiroyli qilib videolarimizda tanishtirib o'tamiz. Biz bo'lmasam hozir videomizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz bo'lmasam birinchi qismida mana bu stol, stullar bilan tanishtiramiz. Abdumannon ukamiz tanishtirib boradilar. Assalomu alaykum Ulug'bek aka. Va alaykum assalom. Savdo.uz kanalining obunachilari, bizni ishxonamizga xush kelibsizlar. Xudo xolasa mahsulotlarimizni xalqimizga taqdim etamiz. Ko'pchilikka manfaatli bo'lsa, shu video xursand bo'lamiz inshaalloh. Aha. Bo'lmasam tanishtirib stol stuldan boshlayveramiz aka. Mayli. Bu stol stulimiz Malika deb nomlanadi. Aha. Materiali yong'oqdan 100%, matolari o'ziga moslab qilingan. Xon taxtasi mers oyoq qilingan. Buni tashqariga olib chiqdik, yozib qo'ydik. 12 taligini narxi hop 13 million qo'yganmiz. Endi siz obunachilaringizga 12,5 million qilib beramiz. Kami bor. Ha, endi 100% yong'oq kelishamiz. 100% yong'oq garantiya beramiz. Uyalib qolmaymiz. Yo'q, xudo xolasa yuzimiz yorug' bo'ladi. Bo'lmasa mana hurmatli obunachilar taglarini ko'rsatib o'taman. Kimga qiziq bo'lsa nomer orqali bog'lanib ukamizga murojaat qilaverasizlar. Batafsil ma'lumotni Telegramda ham, WhatsAppda ham bor. Hamma platformalarda Saroy mebel bozori desalaring chiqadi. Instagramimiz bor. Telegram, YouTube hammasida bormiz. Tushunarli. Demak, 13 million kami bor, a? 13 million kamaytirib beramiz, ha. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, endi bu yoqda mana Kapitan degan modelimiz bor. Bu stol stullar eng oxirgi modellarini qilganmiz, imkon qadar. Matolari ulardagi Turkiya mato. Aha. Bularni ham yog'ochiga kelsak, yog'ochi 100% yong'oqdan ishlangan. Bu ham 12 talik. Keyin mana nimalari ham skladka bo'lgan. Tugmalari ham. Hozir skladka nimaligini ham tushuntirib o'tib ketaman. Buni 12 taligini 14,5 million qilib beramiz hozirgi kunda. Aha. O'sha dastavkalarini kelishilgan holatda telefon qilsalaring, uni kelishib olamiz. Hamma viloyatga. Hamma viloyatga O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Materiali yong'oq. Materiali 100% yong'oqdan. Aha, stoli MDF. Stoli MDFdan, oyoqlari mers oyoq, manlari ham Smala gullari, bu ham o'ziga yarashib turgan, mana taglarini ko'rsatib o'tyapman. Oyoqlarini mana bu joyda gullari ham bor. Orqa taraflariga ham e'tibor berasizlar. Banti qilib medalyonlar topilgan. Ha, pardali qilingan. Pardali qilib. Zamonimizga mos keladi, xudo xolasa. Xo'p, yana bir bor narxi 14,5 millionga qilib. 14,5 million kami bor dedim. Ha, kami bor degani kelishamiz, xudo xolasa, imkon qadar kelishamiz. Bo'ldi. Xo'p, endi bu yoqda Shahzoda degan modelimiz bor. Aha. Bu ham o'sha matolari hozir bejiviy mato qilyapmiz asosan, chunki hammaga yoqaveradi, hadovoy. Kraskalariga mana e'tibor berasizlar. Hamma yog'i chok-chokida, ranglarigacha, laklarigacha urilgan. Kraskalari ham aka mana ko'pchilik shu yerda ozgina ma'lumot berib o'tib ketay. Stol stul bo'yicha agar bizdan olmasalaring, hurmatli obunachilar, boshqadan olgan taqdirlaringda ham обязательно qaranglar. Bu stol usti laklanganmi yoki sotuvchiga savol beringlar. Bu stolning usti laki bormi yoki laki yo'qmi? Agar laki yo'q bo'lsa, 3-4 so'mini qo'shib laklab beringlar menga desalaring, har qanday ishlab chiqaruvchi laklab beradi. Lakning foydasi nima desangiz, laklanmasa, hozir ko'pchilik laklamayapti-da, bu gapni gapirishimdan ma'no. Ko'pchilik laklamayapti. Laklamasangiz mana u ko'p ushaydi-yu. O'sha ushagan sari gruntovka ochilib ketadi. Ko'chib ketadi. Ushamaydi chunki, ha, u kraska baribir qo'yaveradi. O'shani laklanib qolsa, vechna xudo xolasa ushagan sari yaltirab, yana ham mustahkamlanish. Bular laklangan hammasi. Bular hammasi 100% laklaymiz biz. Maylicha qiynalsak ham, lekin laklaymiz. Imkon qadar o'sha eng arzon stollarimizni ham lak. Bu ham 100% yong'oq. Ha, bu ham 100% yong'oqdan ishlangan. Stollari MDF stol qilingan. Razmerlarni aytib qo'yaylik. Akvarium bor.
Razmerlari, stol razmeri 320 ga 115 bo'ladi. Nechtalik bo'lyapti? 12 talik bo'ladi. 12 talik o'rindig'i bilan mana bu stol komplektimizning narxi Buni narxi 15 millionga qilib beramiz hozirgi kunda. 15 million so'm kami bor dedim. 15 million so'm mayli kelishamiz aka. Dastavkasidan kelishib olasizlar. Ha, dastavkalarini kelishamiz, xudo xolasa. Stol olaman degan odamga eng zo'r, eng yaxshi variant qilib qo'yganmiz har tomonlama. Aha. Endi bunimiz Xurram model. Hop. Yo'q, ko'rsataman. Bu misol chiqqaniga 5-6 yil bo'lgan bo'lsa ham, hali ham doim sotiladigan, hammaga yoqadigan model bu ham. Bu ham 12 talik. Ha, bu ham 12 talik. Razmer o'sha standart. Standart. Stollari почти bir xil hammasi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxini hozirgi kunda 9 million qilib beramiz, aka. 9 million so'm. Ozmozi bormi? Ha, endi kelishamiz, aka. Bo'ldi. Xo'p, endi bu yoqda mana Titanic degan stolimiz bor. Aha. Titanic degan stolimiz bor. Bular 100% chinordan ishlangan. Chinor yong'oqda bizda. Aha. Chinor bilan yong'oq почти bir xil. Bular ham o'sha terak ishlar yo'q-a, xudo xolasa, baqa terak bu narsa ishlatilmaydi. Yo'q, aka, terak yo'q. Terak bilan ishlamaymiz. Chunki olgan odam endi stol mebellarning ichida eng nima deydi? Ko'p ishlaydi, lekin tez o'z holatini yo'qotadigan narsasi. Nimaga sababi desangiz, sabab tabiiy yog'ochdan bo'ladi-da. Aha. Misol terakdan bo'lsa, choklari tabiiy ochilib ketadi. Qo'yib Yong'oq bilan chinor bo'lsa, bitta qaynatiladi, quritiladi, sushilkadan chiqqandan keyin necha yil bo'lsa ham o'z holatini yo'qotmaydi. Tushunarli. Xo'p, 12 o'rindiq, ha? Xo'p, mana fasonini ko'rsataman. Bagati fason. Plotnostlari ham juda qalin ekan. Va mana bu orqa taraflarini ham ko'rsatib qo'yamiz. 100% yong'oq dedingiz? 100% yong'oq. Endi narxini ayting. Buni narxi 14,5 millionga chiqadi. Bu ham o'sha kapitan bilan bir xil. 14,5 millionga o'sha 12 tani bor chiqarib beramiz. Mayli kametr beramiz. Imkon qadar yo'lini qilib beramiz. Aha. Siz bilan birinchi ishlashimiz, xudo xolasa manfaatli bo'lsin, iloyim. Xudo xolasa. Keyingilarda yana ham obunachilaringizga imkoniyat qilib beramiz. Qo'limizdan kelganicha. Bunimiz hop. Bu ham yangi stol, hali nom ham qo'ymadik. Mana gullarni ham ko'ryapsiz, juda eng zamonaviy yondoshilgan. Matolari ham oddiy qilingan. Keyin bu skladka nima desangiz, skladkani tushuntirib o'tib ketdik. Skladka degani obunachilarimiz ham boshqa mana orqasiga algorit panel qo'yiladi. Mana machalkani ichidan ko'pchilik mato otadi. Biz mato emas, ichiga panel qo'yilgan. Panelga mana bu tugma bo'rtib, mana nimalari tikilmagan, o'zidan jiyib chiqarilgan. Matolar. Bu juda qo'l mehnatini talab qiladi, e'tibor talab qiladi. Juda qiyinroq narigindan ko'ra, tikilgandan ko'ra. Tikilganda 2000 so'mga chevarlar tikib bersa, buni xizmati bir 30 ming, 50 mingga tushib qoladi. Qo'l ishiligi uchun. O'shaning hisobiga skladka bo'lgan. Bu nimaga kerak bu skladka desa, bu yana ham baquvvatlashtiradi. Kimda o'tirganingizda mana bo'rtib, kreslolarga o'xshab maza qilib o'tiradigan bo'ladi. Yumshoq bu. Bu ham 12 talik. Bu yerda hammasi 12 talik. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, 17 millionga qilib beramiz buni. Material yong'oqdan buniki, 100% yong'oqdan. Aytilgan narxdan o'tib beriladi. Ancha kelishtirib beramiz, aka. Tushunarli. Xo'p, endi mana bu yerda Caesar degan stolimiz bor. Bu ham o'sha narigi bilan bir xil chiqdi, bitta nimada. Bular ham o'sha yangilik. Xo'p, matolari o'sha bejeviy mato qo'yilgan. Bu ham o'sha skladka bo'lgan. Keyin buni yaxshi xususiyatlaridan biri mana orqasi ham o'yilgan. Faqat oldi emas, orqasi ham o'yilgan deb qo'yganda orqalari ham chiroyli turadi. Fasoni bor. Ha, mana naqshi bor orqasida ham. Ko'pchilik orqasini ham o'yib beringlar deganlar uchun yaxshi variant. Hop, 12 o'rindiqli, 12 kishilik. Buni ham narxi 17 millionga qilib beramiz. Mana shu ikkalasining narxi bir xil, senasi mana qarang. Bunday ko'rganingizda ham orqalari ham o'yilgan. Mehmonxonada orqadan ko'ringanda ham chiroyli turadi. Tushunarli. Xo'p, endi Sulton Ahmed degan stolimiz bor. Bu ham eng hadoviy stollarimizdan biri.
Xo'p, buni 12 taligini narxi, bu ham yong'oqdan 100%, skladka bo'lgan, hamma yeri xudo xolasa ustida laki bor. Xo'p, buni 12 taligini narxi 12,5 million qilib beramiz. Bu ham o'sha stollar 12,5 million bo'ladi. Taglarini ham ko'rsatib qo'yamiz mana. Mana shu holat. Bu ham 100% yong'oq. Bu ham 100% yong'oqda. Xo'p, bu narigi Hurram modelimizni oddiy hali xon taxta bo'ladigan deb so'raydi ko'pchilik. Xon taxta ham qilaman deganlar uchun xon taxta bo'ladigan varianti bu. Shu buni yotqizsa xon taxtaga moslab qo'yilgan. Xon taxta bo'ladigan varianti. Puli? Narxi 9 million. Ichib o'tib beramiz. 9 million kami bor. Kami bor, ha. Xo'p, endi bu yerda graf degan stolimiz bor. Bu ham juda hammaga yoqadigan stollarimizdan biri. Xorazm, Samarqand rosa olishadi. Buni bunday o'tirganingizda rosa odam o'ziga quchoqlab oladigan, juda yumshoq, mana yelkalari ham kattaginada. Bemalol suyangani udobli ekan. Ha, suyani bemalol komfortni beradi. Bu ham shu 12 talik, materiali 100% yong'oqdan. Xo'p, narxiga kelsak, narxi 13 millionga qilib beramiz. 13 million so'm. Kami bor deb qo'yardim. Ha, mayli 1 so'm tushib beramiz aka. Endi men hozir aka imkonim qadar hali eng arzon variantda, arzon narxda aytyapman, sababi bizni ko'rgan obunachilarimiz nima deydi, boshqa joy bilan solishtirganda ham xijolat bo'lib qolmaymiz. Shunday, lekin mahsulotlarimiz hammasi original, toza ishlar. Ha, albatta, mana ko'rib turibsiz, mana o'zingiz nima fikrdasiz aka? Ko'rinib turibdi, o'zi toza ish, bogat ish. Misol o'zi videoda ham hozir zamon rivojlanib, misol 90% o'sha ishni qanaqaligini ko'rib olsa bo'ladigan bo'lib qoldi-yu. Tushunarli, hurmatli obunachilar. Kimga mana bu stollar qiziq bo'lsa, nomer orqali bog'lanib, zakozni beraversalar, ukamiz zakozni qabul qiladilar. Hop, endi ukam penallarimizni ko'rsataylik, ha. Stolda videoga joylab qo'yamiz. Ha. Mana bunimiz hop 3,5 metrli penal 8069. Hop. Buni nimalari gazovoy bo'ladi, mana hamma tortmalari gazovoy. O'zi tortib ketaveradi. O'zi tortadigan, o'sha yaxshi sifatli narsa qo'yilgan. 10 so'm sotadigan joydan 13 so'mligini topib qo'yilgan, masalan. Zapchaslarini misol uchun aytyapman. Hop, 3,5 metrga tushadi. 8069 eng hali nima deydi? Nima trenddan hali ham tushmayapti bu model. Doim sotiladi, hammaga yoqadi. Narxi 6 million 200 ming so'm qilib beramiz aka. 6 million 200 ming so'm. Mana shu holatini, ha. 3,5 metrli. Hop, polkalari birli o'ynaymi, adashmasam. Polkalari birli, ha. Og'ir narsani ko'taraveradi. Ko'taradi, bemalol ko'taradi aka. Necha joyga tushadi? 4 metr joyga bemalol tushar ekan-a? 4 metr joyga zakonni tushadi aka. Choklari ham mana yaqindan ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Xudo xolasa ideal. Misol borgandan keyin ham mana yerda defekti bor ekan, boshqa ekan deydigan emas. Xudo xolasa ishlarimiz garantiya beramiz. Bunisi high-tech model. Yangi chiqdi. Bular ham o'sha gazovoy qo'yilgan. Mana hammasi gazovoy qo'yilgan. Endi bu gazovoy nima xususiyati bor? Nima farqi bor? Gazovoy u desa, masalan, narigindan bo'lsa, bitta urganingizda taraq etadi. Bu taraq etib sekin-sekin pachimligi to'kilib ketadi, ko'pga bormay. Buni urganingizda mana bu to'xtab turib, o'zi tortib oladi. O'shaning uchun ko'proq yetadi, ya'ni xizmat. Umri uzoq. Umri uzoqroq bo'ladi, ha. Priятный ishlatsa, xudo xolasa bitta kelin-kuyovni naqsh gullari ham bor, qoshlari bor. Tagida ham bor ekan mana. Ha, taglarida ham naqshlari bor. Mana galistik variant deymiz. Mana bularga ham двойной qilib o'yilgan. Polkalari o'sha birli oyna. Polkalari birli oyna. 4 metr joyga bemalol tushaverar ekan. 4 metr joyga zakonni tushadi. Xo'p, endi narxini ayting. Buni narxi ham shunaqa aka, 6 million 200 ming so'mga. Hozir penallarimiz asosan shunaqa. Hozir mana variantimiz bor. Mramor deb. Mana usti akrilli bo'ladi buni. Qora akril. Qora akril. Keyin buni nimasi ham, oynasi ham bunaqa bagetli qilingan. Xo'p. O'sha nimalariga kelsak, bu ham gazovoy. Ha, 100% gazovoy qilingan. Mana fasadlarni ham ko'rsangiz bo'ladi. Ideal, xudo xolasa ishlarimiz.
Hop, bu ham o'sha 3,5 ga tushadi. Narxini aytadigan bo'lsak, 6,5 millionga qilib beramiz buni. 6,5 million. 6,5 millionga qilib beramiz. Ozmozi qolgani batafsil telefonda. Ha, telefonda kelishamiz, xudo xolasa. Bo'ldi. Biroz qilamiz aka. Mana bunisi xuddi o'shani ochiqroq svetda. Aha. Faqat ramkasi hali oddiyroq. Oddiyroq deganim skromniroq. Skromniroq. Bu ham oddiy bo'lib, oddiy emas, hashamatli, faqat bunday to'rtburchakroq, high-techroq. Aynan bu tarafga o'tib to'liq olay shuni. Xo'p. Mana buni ham eshiklari kilitga qilingan. Aha. Hozir yana ham zamonaviylashib, mana oldin o'yib qo'yardik. Hozir o'yib, bu yoqqa 3D qilib yana mana yoqqa kilitkalar chiqib ketdi-da. Shu eng zamonaviysi. Hali ko'pchilik devorlarni shunaqa yopishtirib tashlayapti. O'shanga moslashib qilib beringlar deb bir ikkita odam zakaz qilgandan keyin o'sha veterinaga ham shunaqa qilishni boshlab yubordik hozir. Tushunarli. Demak, buni tagini bemalol polini artib, changini artib, pilsosda bo'laver ekan. Pilsoslariga ham ochiq, taglari ham. Aha. O'sha birli oyni polkalari, tepada naqshgul qoshlari ham bor. Va mana bu noshkalari. Endi narxini aytaylik. Narxi buniki ham 6 million 200 mingga tushadi aka. Aha. Qolgani batafsil. Qolgani telefonda hal qilamiz aka. Hammasini xudo xolasa imkon qadar kelishamiz. Aha. Bunisi hozir mana olib turaydi. Bunisi Xitoy avalni deymiz. Pati to'y qilingan. Aha. Xo'p. Buniki ham o'sha oshiq-moshiqlari, mana salyaskalari gazovoy qo'yilgan. Oynaga o'sha bagetiga oyna qo'yilgan. Betlari ham chaqlangan tillo-rang oyna qo'yilgan. Xo'p. Buni yaxshi tomoni mana aytib ham Xitoy variant qilingan, eshigi bukilgan. Aylana qilib. Aylana qilib bukilgan. Hali chet ellik kinolarda ham ko'ramiz, shunaqa oldindan bo'lgan bu. Klassika, ha. Bu modadan qolmasa ham kerak hali hazil. Buni narxi 8 million 200 ming so'mga tushadi. Mana shu holati 3,5 ga tushadi bu ham. O'sha jicha mehnati ham, mana nimasi e'tiborni ko'p talab qiladigan binollarimizdan biri bu ham. 8 million 200 ming so'm kami bor dedim. 200 ming so'm. Ha? Kami bor dedim. Ha, kami bor aka. Xo'p bo'ladi. Xo'p, bunisi xo'p. Bu ham mayta ham bukilgan mana. Aha. Ellips bukilgan, o'rtasi. Ha, variant qilinganda, endi har xil assortiment qilib qo'yilgan. Misol, kimgadir unisi yoqsa, kimgadir umuman u yoqmaydi-da, bunisi yoqadi. Chunki hammani didi har xil u. Bizda o'shani hisobini olib har xildan qilib qo'yilgan. Bu ham o'sha 3,5 360 joyga tushadigan variantimiz. Hop, o'sha eshiklari mana kilitka qilingan. Mana ular bagetiga qo'yilgan. Hop, yana nimasini aytsam bo'ladi? Razmeri o'sha 360 ga tushadi. Mana termos katta buni. Aha. Ko'rinib turibdi. Balandroq. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, narxi sal qimmatroq buniki. 7 million 200 mingga chiqadi. 7 million 200 ming. Sababi razmerlari katta. Mana shirokiyligi ham katta, har taraflama katta. 7 million 200 mingga chiqarib beramiz. Tushunarli. Xo'p, endi men yerda ko'pchilik idish tovog'im ko'p. Aha. Menga troyka kerak deganlar uchun o'sha penal o'rniga men yerga servant qilib qo'yganmiz. Ko'proq idish tovoq sig'adi bunga. Troyka variant o'sha. Nariga servant o'xshab ketar ekan endi bu. Ha, servantda troyka nimasi bo'linganida, oldin bitta bo'lardi, hozir 3 ga bo'linib. O'sha penal o'rniga troyka oladi ko'pchilik. Hali kelinlarimizga yangi idish tovoqlarim. Tepada qoshlari bor. Tepada qoshlari bor. Oyoqlari bilan noshkalari bemalol tagini artsa bo'laveradi. Bo'laveradi, bemalol. Birli oynalari polkasi, oynalari qalinidan. Endi hop, 4 metr joyga bemalol tushar ekan. 4 metr joyda jihozlaydi aka, xudo xolasa. Hop, endi narxi neydi? Narx qiziq. Narxi 6,5 million aka. 6,5 million. 6,5 million. Ozmozi qolgani telefonda. Bor, ozmozi bor. Tushunarli. Hop, endi bu 8069 modelimiz bu ham sal yangicharoq varianti, aytlarimda chiqarilgan. Rangi zolotoy. Oshiq-moshiqlari. Hop, buni narxi 5 million 800 ming qilib beramiz. Aha. Mana gullari jichakali gulli ko'proq bo'lsin degan mijozlarimiz uchun guli sal ko'proq variant. 5 million 800. Tushunarli. Hop, endi men yerda yangi chiqdi bu ham. Mana lakini yaqindan videoda ko'rsatsangiz bo'ladi. Laklangan bu 100%.
Bu laklanib ham bu krashinniy qilingan. Krashinniy nima desangiz, Suxoy MDFdan mana shunaqa kraska qilib o'zimiz tayyorlaymiz. Nimasini, ranglarini, oshiq-moshiqlari gazovoy. Modeli eng oxirgi modeldan. Ular polmana manolarigacha laklangan buni. Hamma yo'q laklangan 100%. Bemalol artib, anaqa narsalar sepib artsa bo'laveradi. Hali ja qiziqib ketsa, samomoyga ochib yuborsa ham bo'laveradi. Razmeri 370 lik. Xo'p, yana nimasini gapirsam bo'ladi? Modellari mana shu holat, yangi high-tech model. Buni ham tepada qoshlari bor. Tepada qoshlari bor. Narxi 8,5 million. O'sha ideal ish xudo xolasa, eng tabi noziklarga ham yoqadi. Hop, 8,5 million so'm kami bor. Ajicha yo'lini qilib beramiz aka. Dastavkasini kelishib olasiz. Dastavkasini kelishamiz aka. Bunisi 8069 modelimiz boshqacharoq varianti. Narxi 6 million, o'sha hozir ko'rsatganimizning sal boshqacharoq varianti. Puli qancha edi buni? Narxi 6 million qilib beramiz. 6 million so'm. Xo'p. Endi bular o'sha narigilar davomi. Endi ugoloklar bilan yotoqxona mebellarini ko'rsataylik. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana stol stullar tanishtirib o'tdik va mana bu pinallar. Xo'p, tozasini zo'rini ishlataman obunachilarimiz uchun tavsiya qilamiz. Nomerlar ukamizniki o'sha ekranda bo'ladi. Batafsil ma'lumotni o'sha nomer orqali bog'lanib zakozni ham beraverasizlar. O'sha aytib o'tganimizdek, dastavkasi 12 ta viloyatga kelishgan holda bo'ladi. Nomerlar ekranda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakozni beraverasizlar.